Yaxshi. Yaxshi kelyapsizmi? Rahmat. Har bir poliklinikaning Там совсем маленькое образование, а вот. Uzr, sizlarni bezovta qilib qo'ydim. Assalomu alaykum. Ko'rib ketay deyapman-da, qanaqa bo'lyapti? Assalamu alaikum, Ashina from the World Health. Nice to meet you. Nice to find you. Mammography only so we found only, yes. Thank you very much. Take care. Саламатты марафонына келген барша қатынасушыларға һәм халқымызға өзінің жылы тілектерін жазып кетмекте. Qoraqalpog'istonlik ushbu qizchamiz murakkab turdagi tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ilgan. Uzoq vaqtlargacha, yaqin yaqingacha ushbu nuqson O'zbekistonda davosi imkonsiz bo'lib hisoblangan. Bugungi kunda yurtimizda sog'liqni saqlash tizimi, xususan bolalar kardiojarrohligi rivojlangani hisobiga bunday shifo topib, tengqurlari qatorida yugurib o'ynab yurgan butun respublika bo'ylab yuzlab bemorlarimiz bor. Bu albatta yutuq. To'liq harakat sezuvchanlikni saqlab qoladi. Barakalla. Hammasi yaxshi. Baxtli bo'lsin, degan qizchangiz. Ilohim. Tomosha qilib turdim. Assalomu alaykum. Juda chiroyli. O'zingiz chizdingizmi? Voh, rahmat katta. Это из 24 6. 17 без разницы. Va bu ham yana qo'shimcha 100 ta ish o'rni servis xizmati yaratadi.